Xursandmisizlar? Dunyo hamjamiyati jonajon vatanimizni yoshlariga qarab, ularni yongan ko'zlariga qarab, ularni bilimga chanqoqligiga qarab, ertangi kunga bekor emasliklariga qarab lol qolayapti, hayron qolayapti. Shuning uchun men fursatdan foydalanib mana shu aziz farzandlarimga yana bir marta aytmoqchiman. Yangi O'zbekistonni poydevori, 3-Renessans poydevori kim quradi? Faqat va faqat sizlar qurasizlar uni. Xo'p do'stlar, kichkina bolachalarni ko'rdilaringiz, maktab ham yaqin, maktab kiyim olishadi, lekin bir xillar shu maktab kiyimiga orzu qilib, men ham qachon kiyinaman, shunaqa kiyinib, sumka, kitob, daftar deganday havas qiladi. Orzu degan narsani Qumqo'rg'on tumanimizda ehson uyushtirdik. Ehsonni mukofoti ehsondir. Bugun yosh bolachalarimizni ozgina bo'lsa ham orzusini amalga oshiramiz. Qani keling. Assalomu alaykum. Barchalaringizga mustaqilligimiz 35-ligi muborak bo'lsin. Bugun biz Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanining markaziy masjidida 35 ta yosh farzandlarimizga kiyim-kechak va o'quv qurollari berildi. Mustaqilligimizning munosabati bilan. Albatta bu oilalar nogironi bor, kam ta'minlangan, chin yetim farzandlarga bugun quvonch ulashdik bayram munosabati bilan. Ha azizlar, inson qadri baland bo'lgan O'zbekistonimizda doim tinchlik, osoyishtalik abadiy bo'lsin. Bu ishlarda, bu xayrli ishlarda boshida albatta muhtaram prezidentimiz turibdilarki, bugun barcha xonadonlarda 35 yilligimiz munosabati bilan, mustaqilligimizning 35 yilligi munosabati bilan mana shunday bir xayrli ishlar davom etyapti. Doimo mana shunday bir xayrli ishda xalqimiz va imom xatiblarimiz bunda kamarbasta bo'lib turishibdi va xizmat qilishyapti. Alloh taolo yurtimizni tinch aylagan bo'lsin, vatanimizni obod aylagan bo'lsin. Ehson qilishlik uchun aynan bir sabab bo'lishligi kerak emas. Albatta bir boshimiz gaplari borki, yaxshilikni har kim, har kuni, har vaqt qilishligi kerak deydi. Shunaqa ekan biz doim yaqinlarimiz bor, mana mehrga muhtoj bo'lgan insonlar, farzandlar, xonadonlar bor. Ularning holidan xabar oladigan bo'lsak, ko'ngillariga xursandchilik kirgizadigan bo'lsak, ular ham bu olib borilayotgan siyosatlardan, qilinayotgan ishlardan mamnun va rozi bo'ladi. Hammalaringiz mana shunday ishlarga da'vat qilib qolamiz. Assalomu alaykum.